Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va kanalimiz obunachilari. Mana egalaridan ikkita g'unojin sotiladi. Grimford parodali g'unojinlarimiz 6 milliondan kami bor. Telefon raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Egzaklar bular. Manzilimiz Vobkent tumanida. Ekraningizdagi nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Kelishtirib beriladi. 6 milliondan kami bor. Fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiramiz. Kimda kim mana shunaqa reklamalarni bermoqchi bo'lsa ham aloqaga chiqaveringlar.